Davom etamiz. Har qancha muhim va kechiktirib bo'lmaydigan sabablar bo'lmasin, avtomobilni hujjatsiz boshqarishga ruxsat etilmaydi. Shuningdek, yo'l qoidasini buzganlik uchun jarimalarni to'lash ham muhimdir. Chunki bu piyodalar va boshqa harakat ishtirokchilarini hurmat qilmagan, yo'l qoidalariga nisbatan bepisand haydovchi uchun jazodir. O'tkazilayotgan reyd tadbirlarida ham haydovchilarga shular haqida tushunchalar berilmoqda. Quyidagi lavhamizda Toshkent viloyatining Yangiyo'l shahrida o'tkazilgan reyd tadbiri haqida so'z boradi. Qonun barchaga barobar, shu sababli ham uning talablarini og'ishmasdan bajarish shart. Bu harakatlanish xavfsizligini ta'minlashda muhim ahamiyatga ega. Shu sababli avvalo qoidani buzmang. Qoidani buzdingizmi? Marhamat, jarimasini ham o'z vaqtida to'lab qo'yishni unutmang. Ana shundagina turli ko'ngilsizliklar va tushunmovchiliklarning oldi olinadi. Ma'lumki, avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish texnika vositalari orqali qayd etilgan yo'l harakati qoidalarini buzganlik uchun solingan jarimani huquqbuzar jarima solish to'g'risidagi qaror chiqarilgan kundan boshlab 60 kundan kechiktirmay to'lashi lozimligi haqidagi norma belgilab qo'yilgan. Ammo afsuski ayrim haydovchilar bu norma talablarini buzib kelishmoqda. Toshkent viloyatining Yangiyo'l shahrida o'tkazilgan reydda jarimalarni o'z vaqtida to'lamasdan yurgan haydovchilarga nisbatan tegishli tartibda choralar ko'rildi. Hurmatli haydovchi, muddati o'tgan juda ko'p miqdorda qarzdorliklar mavjudligi tufayli ma'muriy javobgarlik ko'rsin 291-modda 3-chi qismiga asosan ma'lum korxonada qarzdorliging borligini, lekin oilada menga mashina juda ham zarur. Men qanaqa qog'oz yozishim mumkin, to'lashga va'da beraman, lekin mashina menga zarur. Tushunyapsizmi? Hozir transportasini jarima maydoniga qo'yishga majburmiz. Shaxsiy oydilik kirishmasa-da tegishli hujjatlar taqdim qilinadi. Javobgarlik uchun jazo muqarrar. Buni unutmaslik kerak. Jarimani ertaga yoki indinga to'larman deb bu ishni paysalga solmang. Yugur-yugurlar bilan bu ish xayolingizdan chiqib ketishi ham mumkin. Yana shuni ham ta'kidlash kerakki, reyd davomida qarzdorligi bo'lgani holda uni o'z vaqtida to'lamayotgan, buning ustiga tegishli hujjatlarsiz transport vositasini boshqarayotgan haydovchilar ham aniqlandi. Avtobus mashinasini o'rnatganmiz, hurmatli haydovchi. Avtobus vositasiga nisbatan bunda o'tgan qarzdorligi borligi sababli sizni to'xtatamiz. Marhamat, hujjatlaringizni taqdim qilsangiz. Bunda o'tgan qarzdorligingiz bor ekan. Shuning uchun to'xtatamiz. Hujjat endi haydovchilik guvohnomasidan mahrum bo'lib, transport vositasini boshqarish mumkin emasmi? Men bosh ishlamayapman, pensiyam yetmasa nima qilaman? Uyga to'layman boshqa. Tushundim, endi haydovchilik guvohnomasiz avtomobil boshqarganingiz uchun mumkin emas-da. Sababi insonni pul topishi boshqa insonlarning hayotiga jabr yoki bo'lmasa qonun buzilishiga olib kelish kerak emas. Taksist qachon qiladi? Haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lsagina qiladi. Haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmasdan turib qanday bo'lsin? Avtomobil jarima maydoniga qo'yildi. Endi bir tasavvur qilib ko'ring. Siz uni olib chiqish uchun eski yig'ilib qolgan jarimalarni ham to'lashingiz shart. Bundan tashqari, jarima maydonida avtomobilingiz vaqtincha ushlab turilgani uchun ham pul to'laysiz. Qancha ovoragarchiliklar yuzaga keldi. Ishdan qolasiz, asab buziladi. Demak, jarimani o'z vaqtida to'lash siz uchun har tomonlama foydali.